Hi guys, salom yaxshilar. Bugun Karis qaynonam bilan Karislarni Novvoy xonasiga bordik. Kafega borgunimizcha sovuq uxlab qopdi. Ichkariga bizni itvacha bilan kirgizmadi, shuning uchun tashqarida o'tirishga majbur bo'ldik. Shu itvachani deb ko'chada sovqatib non yeb o'tirdik. Karis qaynonam o'zlariga yoqadigan 3 xil non olib chiqdilar. Bittasi kremli, kruasan va pizzali non. Ichgani esa 2 xil ichimlik, bittasi sovuq, bittasi issiq. Klubnikali smuziga tekin kuponim bor deganlari uchun sovuq kunida sovuqqina smuzi ichib keldim. O'zlari issiqqina amerikano ichdilar. Qaynonam pizzali nonlarni juda ham yaxshi ko'radilar. Bu kremli non esa juda ham mazali ekan, o'ta shirin emas, me'yorida ekan, juda ham mazali. Men buni ichidagini sir deb o'ylabman, lekin unaqa emas ekan, kremli ekan, juda ham shirin emas, me'yorida ekan, rosa mazali. Qaynonam esa meni yeb beraman deb shunaqa qilib yeb beryaptilar. Yaxshi, hamma nonlarni yegunimizcha sovuq ham maza qilib uxladi. Men bu muzdek klubnikali smuzini ichgunimcha miyamgacha smuzi bo'lib ketdi. Bu Koreyaning eng mashhur kofe shoplaridan biri. Ichida har xil shirinliklardan tortib, har xil ichimliklargacha bor. Agar shu videoda O'zbekistonda ham uchraydigan shirinliklarni ko'rgan bo'lsangiz, kommentariyaga yozib qoldiring. Ko'pchilik aytadi, karislar non yemaydimi, faqat guruch yeydi deyishadi. Yo'q, karislar ham non juda ham yaxshi ko'radi. Asosan shunaqa har xil pishirilgan shirinliklarni ham yaxshi ko'rishadi. Qaynonam bilan bitta magazinga kirdik, mash kiyim yoqib qoldi deb rosa kiyib ko'rdilar. Oq rangini ham kiydilar, havo rangini ham kiydilar. Oxiri olib berishga majbur bo'ldim. Sovuq pianino chalguncha itvacha esa sog'ini kolyaskasida maza qilib o'tirdi. Mana parichkalarni taqib olgan sumkasini qaranglar. Uyga kelganimizdan keyin itvacha meni krossovkamni shunaqa qilib kallasini tiqib maza qilib o'ynayapti. Mana qaranglar.